Assalomu alaykum aziz do'stlar, ya'ni video next obunachilari. Mana bugun sizlarni so'rovingizga binoan yangi video lavha tayyorladik. Ya'ni Shivaki televizorga qanaqa qilib turib tezkor ravishda kanal terish. Shivaki yaponskiy brend asosida O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Uni kafolat servisi 3 yil tariqada garantiya. 3 yil xizmat ko'rsatish texnikasiga egadir. Demak do'stlar, mana hozir Shivakini biz bez ramkali televizorini sizlarga hozir kanal terishini qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Shivakini yoqqaningizda shunaqa yozuv chiqadi va biz bunda nastroyka menyuga kirib kanal, ya'ni ikkita parabolistik antennaga kiramiz. Mana bu yerda men sizlarga ko'rsatib o'taman. Har bir rejimlarni ko'rsatib o'taman. Nastroyka O'zbekistonni tanlaymiz. Asosan avtomatik O'zbekiston tanlangan bo'ladi. Endi kanal terishda o'sha kanalni bosaman. 3-chi marta yana ko'rsatyapman va avto nastroykaga bosib turib, STV или ATV. Biz STV, ya'ni sifrovoy televideniyani bosib, OK tugmasini bosamiz. Yana qaytaraman, ya'ni avto nastroyk, menyu, kanal, avto nastroyka va STV. ATV bu analitik kanal. STV hozirgi kunda sifrovoy kanallarni ko'rsatadi. Bizga kerakli bo'lgan narsa bu sifrovoy kanalidir. Mana ajoyib bir televizorni ega pastki mokri asfalt bilan qoplangan. Ko'rishingiz mumkin. Bez ramkali deyiladi bu. Buni modeli SHIVAKI 32H4103 temniy mokri asfalt. Bu shivakimizni hozir nastroykasi ketyapti. Hozir kutib o'tiramiz ozgina, lekin ajoyib HD, Full HD formatlarni ham bemalol o'qiveradi. Mana bu hozir ko'rsatganimiz katta 50 litrli Artel, bu ham bez ramkali. Artel orada 50 ming so'm razinsa qiladi. Shivaki bilan Artel. Servis sentrlari ikkalasi ham juda ham kuchaygan, kuchli. Respublika bo'yicha servis sentrga ega. Shunga mana kanal terishni oddiy qilib ko'rsatib o'tmoqchimiz. Va kanalda ozgina bo'lsa ham kutamiz. Ha do'stlar, ozgina videom noo'rinli ravishda har xil taraflarga buralgani uchun uzr oldindan so'raymiz. Va kanalimiz nihoyatga yetdi. Biz 100% dan keyin mana avtomatik tarzda kanalga kirib ketadi. Mana o'sha dom kino bu yerda OK tugmasini bossangiz, ya'ni playlist chiqib keladi o'sha kanallarni nimalari. Ko'ringlar, mana har qanday kanallarni ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, pastga tushamiz. Zo'r TV'ni qo'yamiz. Mana dodamiz gapiryaptilar, sog' salomat bo'lsinlar. Borlariga shukr. Menimcha har qanday kinolarni qo'ysak ham bugun shu TV'da ko'rsatsa kerak. Kanal teri bo'ldi. Qanaqa savolingiz bo'lsa, kommentariyalarga yozib qoldiringlar. Va podpisatsiya, obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr tilab qolaman.